Sizlar bilan doktor Jon Uzoqov. Doktor Jon Uzoqov YouTube kanaliga oxirgi paytlarda juda ham ko'p bitta savol kelyapti. Aynan demak, yurak bilan bog'liq bo'lgan muammo 18 yoshdan o'sha 25 yoshgacha bo'lgan yosh oralig'idagi o'g'il-qizlarda ko'p uchrar ekan. Buni bilmagan ekanman, rostini aytsam. Aynan mana shu yoshdagi o'g'il qizlar menga ko'p yozishyapti. Va eng qizig'i, ularga EKG'sini qilib keling, yuragingizni laboratoriya tekshiruvlaridan o'ting degan paytimda ular hammasi EKG qildirdim, kardiologga uchradim. Mana laboratoriya tekshiruvlari, mana hammasi. Deb aytishyaptidagi buni natijasida ular aytishi bo'yicha o'sha mutaxassisga uchragan paytda, ya'ni kardiolog vrachga uchragan paytida kardiolog vrach ularga demak soppa soqsin, hech qanaqangi bezovtachilik yo'q, yurakni aynan o'zi tomonidan deb aytgan ekan. Keyin chuqurlashtirib so'rasam, nima sababdan bu kasallikka duchor bo'ldingiz, kasallanganingiz qancha bo'ldi desam, kimdir 2 yil deydi, kimdir 6 oy, kimdir 1 yil deb aytyapti. O'sha payt so'radim, kasallanganingiz shuncha vaqt bo'lgan bo'lsa, nimadan keyin kelib chiqdi? O'sha 1 oy oldin, 2 oy oldin, 3 oy oldin qanaqangi bir holat bo'ludi desam, doktor deyishyapti, o'sha paytida demak, juda ham qattiq qo'rqdim, deyapti. O'sha 10 ta odamdan 9-tasi shu gapni aytyapti. Ya'ni, deyaptiki, juda ham qattiq qo'rqdim va buni natijasida mana shu kasallikni orttirib oldim, deb aytishyapti. Endi, agarda rostdan ham aslida holat yuzaga kelgan bo'lsa va demak, qo'rqish natijasida agarda shunga o'xshash kasalliklarga duchor bo'layotgan bo'lsangiz, qaysidir ma'noda sizda shunaqangi holat yuzaga kelayotgan bo'lsa, demak, biz bugun aynan mana shu insonni himoya qiladigan eng asosiy instinkti, uni demak, asrab turadigan qo'rqishdan, ya'ni insonni qo'rqishini qanday qilib demak, bartaraf etish bo'yicha gaplashib o'tamiz. Agarda kimdir menga shaxsan o'zimga savolini bermoqchi bo'lsa, biz albatta mana shu demak chatga savollaringizni yo'llashlaringiz mumkin. Ularga maksimal ravishda to'g'ri, tez, to'liq javob berishga harakat qilamiz. Albatta, mavzuni yoritganimizdan keyin. Demak, qo'rqish bu juda ham muhim bo'lgan insonni instinktlaridan biri hisoblanadi. Uni kelib chiqishini asosiy sababi shundan iboratki, demak, inson nimanidir noto'g'ri qilayotganligini dalolat beradi. Ya'ni, deylik, siz agarda 20-qavatga chiqib pastga qarasangiz, sizda qo'rqinch hissiyoti paydo bo'ladi. Bu deganiki, agarda shu yerdan yiqilsang, tushib ketsang yoki biror narsa sinib ketsa, katta ehtimol bilan sen halok bo'lasan, deb sizga instinktivna bu narsa aytiladi. Agarda qo'rqinch bo'lmaganida edi, inson umuman mana shu hozirgi darajaga yetmagan bo'lardi. Qo'rqinch bu insonni asrab turgan asosiy, demak, qaysidir ma'noda unga berilgan instrumentlardan biri hisoblanadi. Siz biznes bilan shug'ullanishingiz mumkin. Siz o'qituvchilik qilishingiz mumkin. Menga o'xshab shifokorlik qilishingiz mumkin. Oddiy ishchi bo'lishingiz mumkin, qurilishda ishlashingiz mumkin va hokazo ishlarni bajarishingiz mumkin va har bir demak ishda
siz aynan mana shu holatga duch kelasiz. Va qo'rqinchni ko'pchilik demak yo'qotishga harakat qiladi. Qo'rqinchni yo'qotayotgan paytda umuman qo'rqinchni yo'qotishga urg'uni bermaslik kerak. Qo'rqinchni yo'qota olmaysiz. Har tomonlama harakat qilsangiz ham. Qo'rqinch bu qop qorong'i uyga o'xshaydi. Shuni uyga kirib qolsangiz, qanday qilib, demak, qanday qilib, aynan qanday qilib siz qo'rqinchni yo'qotishingiz mumkin. Mana tasavvur qiling, uyga kirdingiz, qorong'i uyga, qorong'ilik bilan kurashib bo'ladimi? Uni qanday kurashasiz u bilan? Topa olmaysiz uni qorong'ilikda. Ushlab bo'lmaydi uni, uni urib bo'lmaydi qorong'ilikda. Xuddi shuni qo'rqinch ham. Qorong'ilikni yo'qotish uchun bitta usul bor. U ham bo'lsa nima? Yorug'lik berishimiz kerak. Ya'ni uni antidoti. To'g'riroq aytadigan bo'lsak, qarama-qarshi biror bir demak, unga ishlaydigan o'sha instrumenti. Demak, qo'rqinchga qarama-qarshi bo'lgan narsa bu shukronalik. Aynan shukronalik sizni qo'rqayotgan paytingizda sizga yordam beradigan shukronalik bu antidot hisoblanadi. Qo'rqinchni shukronalik bilan o'zgartirishingiz kerak, almashtirishingiz kerak bo'ladi. Buni maxsus texnikasi bor, hozir mana shu haqida gaplashib o'tamiz. Demak, agarda sizda qo'rqinch yuzaga kelgan bo'lsa, siz shukrona qilishingiz kerak. Sizga berilgan mana shu hozir eshitib turgan gaplarimni ikkita quloqingiz, bundan tashqari ko'rayotgan ko'zlaringiz, gapirayotgan gapingiz, og'zingiz, deymiz, umumolganda nutq so'zlash apparati, bundan tashqari yurishda yordam beradigan oyoqlaringiz, qo'llaringiz, umuman soppa-sog' ekanligingiz uchun, ota-onangiz tirik bo'lsa, ota-onangiz tirikligi uchun, atrofdagilaringiz hammasi sog'-omon bo'lgani uchun, agar farzandlaringiz bo'lsa, sizga farzand berilganligi uchun o'sha zahot yo'q, siz shukronalik qilishingiz kerak. Bu qanday amalga oshadi? Siz qo'rqdingiz, e'tiborni burundan nafas olishga qaratishingiz kerak bo'ladi. Burundan nafas olib chiqaramiz. Ya'ni burundan nafas olishni sanaymiz. 10 marta sanaymiz. Oddiygina 2 marta bo'ldi. E'tibor beramiz, burundan qanday qilib nafas kiryapti, u asta boryapti, yuqori nafas yo'llari orqali pastga yuqoridan chiqyapti, tushyapti. Undan keyin demak, kekirdak orqali boryapti, pastga tushyapti, bronxlarga, bronxlardan o'pkaga to'layapti va natijada xuddi shu yo'l bilan demak chiqyapti. Aynan mana shu narsaga e'tibor berish kerak. E'tibor berish kerak bo'ladi aynan shu narsaga. Endi ikkinchi masala, qo'rqgan paytingizda demak nimalarni o'ylashingiz kerak bo'ladi. Agarda siz o'sha shukronalikni qilmasangiz, sizni xayolingizga har xil narsalar kelishni boshlaydi va bu o'z navbatida sizni charchatib, energiyangizni olib qo'yadi. Ya'ni siz agarda qo'rqinchni energiyasini energiyasini agarda siz ushlab qololmasangiz, ya'ni uni chiqarib tashlamasangiz, ushlab qololmay uni chiqarib tashlamasangiz, sizda juda ham yomon bir depressiv holat yuzaga keladi. Va aynan mana shundan keyin sizda demak yurak kasalliklari, jigar kasalligi deymiz, oshqozon osti bezi kasalliklari va boshqa sistemli kasalliklar yuzaga keladi. Ya'ni bitta organni kasal qo'ygan bo'lsangiz, u asta-sekin ikkinchisiga o'tishni boshlaydi u kasallik. Undan keyin uchinchisiga, undan keyin to'rtinchisiga. Chunki odam organizmi bu uzviy bog'liq bo'lgan sistemalar yig'indisidan iborat bo'lgan mukammal sistema hisoblanadi. Shuning uchun ham
bitta organni faoliyati qolgan organlar faoliyatiga to'g'ridan-to'g'ri bevosita va bilvosita ta'sir qiladi. Buni hisobga olish kerak. Yuqori ta'kidlab o'tilgan vaziyatda agar qisalaringiz, ya'ni birinchi navbatda odam tushunib olish kerak nima uchun shukronalikni keltirishligini. Ya'ni nima yaratgan unga nima bergani uchun shukronalik keltirish kerakligini. Ana shu narsani tushunib olish kerak. Yozayotgan qo'llar uchundir. Kitob o'qishni o'rgangan, demak, o'sha harfni tanishni o'rgangan ko'zlar uchundir balki. Agar ko'zlar bo'lmasa, siz kitobini ham o'qiy olmasdingiz balki. Yoki umuman olganda olayotgan nafas olishga yordam berayotgan, demak, o'pkalar uchun balki. Hammada har xil narsa. Ana shu narsani qilsangiz, sizda 100% 100% men aytaman sizga, men o'zimda shunaqa holat bo'lgan va shuni almashtirganman shu bilan 100% sizda aynan qo'rqinch bilan bog'liq bo'lgan muammo butunlay bartaraf etiladi. Qo'rqinch bilan hech qachon unga kurashaman deb harakat qilmang. Siz agar kurashsangiz, u bilan kurasha olmaysiz, chunki u yo'q narsa. Qo'rqinch bu abstrakt narsa. Qo'rqinch bu hissiyot. Hissiyotni pasaytiraman desangiz, u battar kuchayib ketadi. Chunki Prujina qonuni bor. Qancha qissangiz, biror narsaga, masalan deylik, ikkita qo'lni bir-biriga mana shunday qilib mahkam tutsangiz, ikkalasi bir-biriga qarshilik qiladi. Ya'ni siz qarshilik qonuniga duch kelasizda, buni natijasida vaziyatni yanada chuqurlashtirib, yomonlashtirishingiz mumkin. Shuning uchun ham umuman qo'rqinch bilan ishlashga harakat qilmasligingiz kerak. Mana shu narsani hisobga oling, do'stlar. Shuning uchun ham men sizlarga maslahat beraman, aynan mana shu ishni qilib ko'rishga. Va mana shu video ostida albatta kommentariyalarda shu bo'yicha o'zingiz fikrlaringizni qoldirishlaringiz mumkin bo'ladi. Biz albatta bularni o'qib chiqib, sizlarni, demak, o'sha savollaringizga maksimal ravishda javob berishga harakat qilamiz. Endi esa do'stlar, sizlar savollaringizga o'tamiz. Azizbek Ahmadaliyev. Assalomu alaykum doktor, menda tez-tez sal narsaga hayajon bosib, yuragim dudullab o'ynaydi. U nimadan? U, demak, o'sha impulsiv ekanligingizdan. Shunaqangi, demak, insonlar bor. Bular sal narsaga ham jahli chiqib, ya'ni tez jahldor deymiz, sal narsaga ham jahli chiqib yoki ozgina narsaga ham hayajonlanib qoladigan insonlar. Bu sekin asta bartaraf etiladi. Faqatgina o'sha o'zingizni tutishni o'rganishingiz kerak bo'ladi bu yerda. Sizga faqatgina shuni maslahat beraman. Bu hozir yuragingiz dukullab o'ynayapti. Ertaga vaqt kelsa nafasingiz qisadi, shuni davom etaversa. Keyin deylik, belingiz og'rishi mumkin, boshingiz og'rib qolishi mumkin, keyinchalik. Buni, demak, mana shunday hayajon bo'lgan paytida nima qilish kerak? Hayajon bo'lgan paytida nima uchun hayajonlanayotganligini tushunib olishingiz kerak va o'sha arziydimi hayajonlanishga yoki arzimaydimi, ana shu narsani to'g'ri qabul qilish kerak bo'ladi. Agar arzimasa, demak, hayajonlanish kerak emas. Ya'ni ko'pincha biz qilayotgan ishimizda aniqlik yo'q. Ya'ni biz o'sha narsani nima uchun qilayotganimizni o'z-o'zidan tushunmaymiz. Bu arzimaydigan narsa bo'lsa, agar hayajonlanishga arzimaydigan narsalar bo'lsa, demak, bu kerak emas. Zilola videolari. Salom doktor, menga til nomeringiz bera olasizmi? Iltimos, sizni maslahatingiz kerak menga, sizni topa olmayapman. Yaxshi, shu video ostida, demak, opisaniyada Telegramda yozishingiz mumkin, gaplashamiz, bemalol chiqing menga yoki Telegramdan doktor Jon Zokov deb yozsangiz, kanalim chiqadi. O'sha kanalga bossangiz, menda, demak, to'g'ridan to'g'ri men bilan bog'lanish silkasi bor. O'sha silkaga bosasiz, men bilan bog'lanasiz. Agar shart bo'ladigan bo'lsa, telefon nomeringizni beraman. Faqatgina telefon nomerini berganim bilan baribir gaplasha olmasligim mumkin, chunki soat 9 gacha 10 gacha ofisdaman. Undan keyin uyga ketaman. Shuning uchun ham kasal ko'raman. Demak, undan tashqari o'zim ishlarim bor, shaxsiy ishlarim. Shuning uchun ham menga ma'qulroq o'sha onlayn onlayn ko'rik yoki marhamat keling Samarqandga, demak, ko'p tarmoqli bolalar viloyat tibbiy muassasasiga, o'sha yerda ertalabda ishlaymiz.
Demek Otabek Ergashev. Assalomu alaykum. Ko'zim zirangasi -1.5. Shuni qanaqa qilib to'g'rilasam bo'ladi? Qanaqa dori tavsiya etasiz? Biza bu bo'yicha demak video qilganmiz. Albatta, dorilar yordamida siz to'g'rilashingiz juda qiyin bo'ladi buni. Bo'lmaydi, o'xshamaydi desam bo'ladi bemalol. Dori faqatgina bir maromda ushlab turishga yordam beradi. Ya'ni -1.5 zirenyani, ko'z zirenyasini siz bir maromda ushlab turishingiz mumkin bo'ladi. Boshqacha yo'li yo'q buni. Dorilar sizga yordam bermaydi, ya'ni yaxshilashga. Biz mashqlar aytganmiz, o'sha mashqlar qilsangiz 1.5 akam juda tezlikda orqaga qaytadi. Faqatgina demak, doimiy ravishda har doim muntazam qilib turish kerak. Bir kun qilib, ikki kun qilmay, ikki kun qilib, uch kun qilmay, uch kun qilib, bir kun qilmay shunday qilsangiz, xuddi shunaqangi munosabat beradi sizga. Ya'ni munosabat qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqangi, demak, sizda ham ahvol bo'ladi. Shuning uchun ham men maslahat beraman, o'sha mashqlarni qiling, bir kunda 3 mahal. Agarda o'sha qarshi ko'rsatmalaringiz bo'lmasa, demak, bemalol o'sha mashqlarni bajarishingiz mumkin bo'ladi. Va sizga bu albatta yordam beradi. -1.5dan -1ga hech narsa tushirib beradi. Eng muhimi o'sha. Buni o'sha operatsiya nomi bor, lazik operatsiyasi deb aytiladi. Operatsiya qildirishingiz ham mumkin -1.5, lekin men tavsiya etmayman. Chunki operatsiyadan demak endi bir xil vrachlari bor. 100% garantiya deb o'radiganlar ham bor, lekin operatsiyadan ko'ra mana shu ishlarni qilganingiz ma'qulroq bo'ladi. Ham palon summa turadi, undan tashqari demak, har doim ham natijasi zo'r bo'lavermaydi operatsiya. Shuning uchun ham mana shu aytilganlarni bajarsangiz, ya'ni biz video qilganmiz, bu bo'yicha yana hali ko'p gapiramiz. Men o'zimda ko'zim zirenyasi past, o'zimda ham ushlab turibman hozircha zirenyamni bir xil qilib. Va albatta bu o'z navbatida mana shu mashqlar menga o'z navbatida zirenyamni bir xil ushlab yaxshilashga yordam beryapti. Men lekin muntazamlik qonuniga bo'ysunmayman ayrim payt. Masalan, 6 oy muntazam qilamandagi 3 oy umuman qilmasligim mumkin. Yana ko'zim xiralashdi boshlashi bilan yana 6 oy muntazam qilamandagi yana demak o'sha qilmasligim mumkin. Mana shu narsani hisobga olish kerak. Shuning uchun ham boya aytganimdek, muntazamlik qonuni juda ham kerak. Menga masalan shuni yurish ma'qul. O'sha ko'zim zirenyasini, ko'zim ko'rish o'tkirligini mana shuni bo'lgani menga masalan menga ma'qul kelar va shuning uchun ham men u mashqlarga juda ham bir zo'r emasman. Lekin albatta agarda yomonlik sezsam, ya'ni o'quvchingni sezsam, men albatta u mashqlarni bajaraman. Va sizga ham tavsiya qilaman, juda ham zo'r mashqlar, palming deb nomlanadi. Professor Jdanov usuli bo'yicha qilinadi. Juda ham ajoyib mashqlar, o'sha YouTube ga kirsangiz ham u narsalar bor. Men u odam kitobini o'qiganman, juda ham zo'r gapirilgan. Bundan tashqari Norbekovni sistemasi bo'yicha ham demak o'sha ko'zimni zirenyasini pasaytirishga harakat qilganman, lekin u yerda ko'proq psixologiya, bu yerda esa konkretna o'sha konkretna qo'l bilan ya'ni oddiy ko'z bilan ko'z mashqlari oddiy qo'l bilan ishlab o'sha o'zingiz xohlagan joyda xoh to'yda bo'ling, xoh deymiz o'sha taksida bo'ling, xoh ostanovkada o'tiring, xohlagan joyda u mashqlar qilishingiz mumkin ekan. Shuning uchun ham sizga bu sizga yordam beradi. U yerda hech qanaqangi bir unaqa bir narsalar, sverxestesivni narsalar kerak emas. Dorilarga keladigan bo'lsa, albatta chernika tavsiya qilinadi. Bundan tashqari ko'z dam oltiradigan mezoton tomizishingiz mumkin. O'sha deymiz kechqurun uxlayotgandan oldin, yarim soat oldinmi, 20 minut oldinmi, lekin undan keyin telefon umuman ko'rilmasligi kerak. Ya'ni yoki ko'zingizni umuman demak o'sha zo'riqtirmasligingiz kerak bo'ladi. Shu bilan uxlaysiz, ma'lum vaqt sizga ta'sir qiladi, ertalab turasiz, yana ko'zlaringiz odatdagidek bo'lib ketaveradi. Lekin men mana shu mashqlar faqat sizga tavsiya qilaman. Azam, doktor asabiylashgandami yo qo'rquvdanmi qaltiroq boshladi? Bu nimadan? Qo'rquv bilan asabiylash ikkalasi bitta narsa.
Odan qo'rqgan paytida asabiylashadi, hayajonlangan paytda asabiylashadi. Demak, o'sha deymiz, yana nima? Yana qanaqa holatlar? Bundaylik o'sha stressga olib keladigan har qanday holatda odam asabiylashadi. Ikkalasi bitta narsa. Bu nimadan deyapsiz? Bu albatta bu qo'zg'aluvchanlikni kuchayib ketishidan. Qo'zg'aluvchanlik kuchli bo'lgandan keyin nervlar, har bitta nerv mushakni ichiga kiradi. Mushak, chunki mana bu mushak bizda harakat bo'lyapti. Nima uchun harakat bo'lyapti? Chunki miyamiz demak signal beryapti. Mana shu barmoqni harakatlantir degan. Bu agarda nervsiz bo'lsa, bu barmoq bu hech narsaga kerak emas, hech narsaga foydasi yo'q. Hech narsani hech qanaqangi bir nima deydi sizga yordam bermaydi bu barmoq agarda nerv bilan bog'lanmagan bo'lsa. Parez paralich degan kasalliklar bor. O'sha parez paralichlarda biz mushaklarimizni o'sha demak harakatlantira olmaymiz. Nima uchun? Chunki nerv zararlangan bo'ladi. Mana shu uchun ham qo'zg'aluvchanlik kuchayib ketdi. Demak, odamda demak titaniya, ya'ni qaltiroq yuzaga keladi. Doktor Otabek Ergasov, iltimos savolingizga javob bering. Otabek Ergasov, sizning savolingizga javob berdik. Zilola videolar, siz aytgan kasallik menda bor, rosa qo'rqaman. Zilola videolar xuddi meni kasalni aytyapsiz. Bu kasallik emas. Qo'rquv bu kasallik emas. Bu norma, bu normal holat. Bu hammada bor, bu menda ham bor, bu sizda ham bor, bu ota-onangizda ham bor, meni ham ota-onamda bor, boshqada ham bor. Butun inson nomiga sazovor bo'lgan har qanday mavjudotda bor bu narsa. Bu narsa bor, bundan qochib qutula olmaysiz. Shuning uchun ham albatta bunga to'g'ri qabul qilish kerak. Bu sizning do'stingiz. Qo'rquv bu sizning do'stingiz. Shuning uchun ham shunday. Otabek Ergasov, javob uchun rahmat, kattakon salomat bo'ling. Zilola videolar, men Andijondamanda, Samarqandga bora olmayman. O'shaning uchun Telegramni gaplashmoqchisiz bilan. Bo'ldi, gap o'shani agarda doktor Jonzoqov deb yozsangiz, mayda harflarda qo'shib yoziladi, Telegramdan chiqadi. Boya aytganimdek, novim, demak, kanalim, Telegram kanalim, Telegram kanaliga kirasiz. Kirganingizdan keyin esa albatta siz o'sha yerda doktor Jonzoqov bilan bog'lanish usuli bor. Ya'ni silka berganingiz. O'sha silkaga kirasiz, silka orqali keyin men bilan shaxsan bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Azizbek Ahmadaliyev, doktor, o'rik yurakka quvvat bo'ladi, yurakni baquvvat qiladi deysiz. Shu gap rostmi? Agar rost bo'lsa, qanday iste'mol qilish kerak? To'g'ri. To'pa to'g'ri, demak, o'rik rostdan ham xuddi shunday, yurakka juda zo'r quvvat, palangin deymiz uni, boshqacha nomda. Oddiy o'sha aptekaga borsiz, palangin bering desiz, palangin tarkibini ko'rsangiz, o'sha bilan bir xil o'rik sharbati. Ya'ni bu o'rikni sharbatini men nazarda tutyapman, ya'ni o'rikni o'zini yegandan ko'ra o'rik sharbatini ichgan ma'qulroq, zo'rroq bo'ladi, sizga kuchliroq ta'sir qiladi. Aynan yurakka ozuqa hisoblanadi, lekin bu degani men o'rik sharbati ichyapman-ku, xohlagan narsa yeyishim mumkin. Xohlagan demak, o'sha deymiz, narsa ichishim mumkin, spirtli ichimliklarni nazarda tutyapman, xohlagan narsa chekishim mumkin degani emas. Bu qachon sizga yordam beradi? Yurak sharbati, o'sha yurakka quvvat bo'ladi o'rik sharbati. Qachonki siz yurakka zarar keltirmaydigan ishlar odatlaringizni qilsangiz. Ya'ni deylik siz sigaret chekmasangiz, aroq ichmasangiz, nos chekmasangiz, bir kunda 5 km yursangiz, bir kunda 1-1,5 litr toza suv ichsangiz. Biz bu haqida gapirib o'tganmiz, qanday qilib toza suv ichish mumkinligi haqida kanalimizni topib olib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari albatta agarda yugurib ko'rgan bo'lsa, agar yosh bo'lsa, yoshingiz 40 gacha bo'lsa, men sizga tavsiya qilaman yugurishni. Yugurish yurak muskulini, mana miokardni ishlashga yordam beradi. Mana shunday qilib ishlaydi yurak muskuli. Yanada kuchliroq qon bilan ta'minlanishiga, yanada o'sha demak, hajmi abiyom nuqtai nazardan kattarishiga sababchi bo'ladi va bu o'z navbatida sizga anchayin katta foyda beradi. Yurakni, demak, quvvatlovchi vosita ana shu
unga qo'shimcha ravishda agar siz ham yana o'rik sharbatini iste'mol qilsangiz, ya'ni tabiiy mahsulotni iste'mol qilsangiz, siz undan ham zo'rib ketasiz. Ya'ni undan ham to'g'ri qilib aytadiganimiz yuragingizga foyda bo'ladi. Shuning uchun ham mana shunday gap. Lekin buni doimiy ravishda muntazam ravishda qilib kelish kerak. Buni odatga kiritish kerak. Bu meni yuragimga foyda bo'lyapti deb emas. Umuman meni organizmimga mana shu aytilgan ishlar bu sizda umuman organizmingizga, nafaqat yuragingizga, balki jigar sistemasiga, o'pka sistemasiga, ya'ni nafas olishga, demak, taloqqa, oshqozon, ichak ZKT deymiz, o'sha traktiga, hammasiga va nerv sistemasiga, mushaklarga, suyaklarga foyda beradigan, demak, odatlar, demak, yo'llar hisoblanadi. Shuning uchun ham shu ishlar bajarishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Do'stlar, demak, bugun biz sizlar bilan juda yaxshi produktivni gaplar haqida gaplashdik. Nasib bo'lsa, demak, 26 minutdan beri gaplashyapmiz ekan. Yaxshi gaplar bo'ldi. Agarda savollaringiz bo'lsa, shaxsan o'zimga bemalol, demak, o'sha boya aytganimdek, shu orqali bog'lanib menga yozishlaringiz mumkin yoki Instagram orqali bog'lanishingiz mumkin. U yerda ham xuddi shuni kichkina harflarda doktor Jon Zokov deb qo'shib yozishlaringiz, shunday qilib meni topib olib, menga, demak, o'zlaringizni qiziqtirgan har qanday savollaringizni yo'llashlaringiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, hammangizga rahmat biz bilan birga bo'lganingiz uchun. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini hamda qo'ng'iroqchani bosishni aslo unutmang. Sizning sog'lig'ingiz faqat siz uchun muhim ekanligini yodingizdan chiqarmang.